Assalomu alaykum do'stlarim, sizlar bilan bolalar Raider Wildrop bolalar. Wildrop video qo'ymaganimga 5 kuncha bo'lib qoldi bolalar. Bugun yana Wildropda open case qilamiz bolalar. 300 ta o'yinga. Omadimiz keladimi, yo'qmi? Sizlar bilan birgalikda ko'ramiz bolalar. Hop, unda biz birinchi o'yinda ovozni o'chirib, так biz qaysi casedan ochamiz? Давай mana shu boshlanishiga mana shu temkadan ochib ko'ramiz bolalar. Ya'ni bitta kichik hafta, bitta o'rtacha hafta, bitta yuqori hafta ochamiz bolalar. Videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin bolalar. Go bosamiz like. Yaxshi, plus 105. Yaxshi omad keldi bu safar. 367 ta bo'ldi bu coin. Давай endi o'rtacha hafta. Endi bu UMPga StatTrak qo'shilibdi. Но bizga necha bu 20 mi 30 ekan. 10 ta 10 dona minus bolalar. Bo'ladi. Voy блядь, uni bosib yuboribman. Qayta nima qilish? Mayli, mayli, mayli. Давай yuqori hafta ochamiz. Бля, ovoz o'chiray. Так, yo'q, mana shu akim bor, 7 da bu prям 12 ga olib. Просто мусор akimda bu. Давай yana bitta yuqori hafta ochamiz. Gaz давай, ber нормальный narsa. Mifik pifilardan ber. Yo'q, бля. 11 berasanmi? Upgrade qilamiz. Так, 11da 22 ga qo'yamiz bolalar. Mana 51% ham tushmadi. Так. Keyslar bo'limiga o'tamiz. 278 lik kiber sportsmen degan keys bor bolalar, bilsanglar. O'sha keysni ochib ko'ramiz bolalar. O'tgan safar menga juda нормальный narsa berdi. 800 mi 900 mi berib yubordi-da, mana uni berdi. Mana mana shu pistikcha berdi. Давай balki yana berib qolar. Сука, bolalar ko'rdinglarmi? 3000 deb bergandi, пиздец, сука, jardim 631 bolalar. 279 yoki 631. Давай yana bitta. Bitta plyus berdi, что-то yana orqasidan normal narsa berish ehtimoli bor-da. Mana ochdik yana. Tut. Voy блядь! 4000! 4000! Nima? 4000? E, hazillashyaptimi? Astag'firullah, astag'firullah, tavba, tavba, tavba. E, nima? Что? Что? 279 ta. Voy jalab. Voy onangni tentak, tentak. Voy jinni. 4130. Ey jinni, nima qilding? Voy блядь. Voy. Ебать. Сука. Voy блядь. E bolalar kamiga ham bu soxta bulkoin emas-da bolalar. 2900 ga beryapti. E bolalar bu soxta bulkoin emas-da bu bolalar. Реальный bulkoin-da bu. Shuncha yuzi chiqaraman hozir. Voy jalab. Voy onasini sikib 5000. E почти anaqada ham, narigi akkauntimda ham почти 1000 yuzi chiqadi. 1320 yuzi chiqardi. Voy jalab. E bolalar пиздец open case bo'ldi boru. Реальный rikka chiqmasa rozi emasman lekin bolalar. От души laykni bosinglar onasini emsin. E bizga 0.03 foizlik narsani berdi bola. 0.03. 300 bu ham нормальный 363 yaxshi. Давай yana bitta gaz bolalar. 4000 ga. Birinchi marta shu narsa tushirishim bor-u. Qachondan beri bunaqa narsa tushmay turuvdi. Shu omadsiz kelib turuvdi qachondan beri. Bugun yomon omadli bo'ldi. O'ta пиздец open case. Voy, o'zimga ishonmayapman bola, реальный bor-u. Men просто oddiy 300 ta bulkoinga saper o'ynayman, boshqasi o'ynayman. Просто bulkoin yo'qotaman deb o'ylovdim. Что-то aytdimi bolalar sizlarga, что-то plyus berish shansi bor dedim. Men tushganda 2000 deb o'yladim. Buni voy bila 4000 a. Voy jalab. Onasini esa. Реально borib. Ammo от души ko'radigan video bo'ldi bolalar, onasini emsin, пиздец. 279 da 4000, 4000. Давай mana shu Русалки dan ochamiz. Средний riskda давай. Go. Bu qancha bu? 120, 388 bermaysanmi? Ovoz o'chig'a. O'zbekcha qilaylik. Давай yana bitta demoqchi ekan. Go. O'rta chiqyapti gaz. Borib, блядь, реальный ishonmadim, блядь, shu narsa tushganiga men. 151, давай yana bitta gaz. Nima bersa ham roziman endi. Nima tushadi, nima tushmaydi, qizig'i yo'q endi bu yog'iga. 53, 224, давай. 224, yaxshi, yaxshi bolalar. Нормальный open case ketyapti, lekin от души ko'rib yuborish kerak bolalar. Laykni ham bangillatib bosib qo'yinglar bitta ikkita. Так, 749 bersa tam beraveraman hozir ham. Yo'q, bermaydi-da bolalar, bermaydi-da. Voy onasini emsin, 4000 a, 4000 a. Endi bu 90 82 da 611 bermaydi-da. Mayli, mayli. Давай yana bitta oxirgisi. Давай mana shu AVMda StatTrak ber. Yoki normalroq lekin 111 bu. Mayli. Короче, oxirgi bittalik yetadigan. Yana o'yinlar o'ynabmi tugatib yuboramiz. Oxirgi o'tgan yo'q, bu реальный minus 57 ta. Mana qaranglar, endi o't ketganiga StatTrak berib qo'ygan. Voy. 722 tikamiz. Tepaga chiqib ketaveramiz mana shunaqa qilib. Endi 60 tikamiz. Yo'q, 10 tikaydi hozircha. Voy, 60 tika mana shundan termoqchi edim, o'xshab qolgan qarang. Voy. 50 tikamiz endi. Нихуя себе javob beraman, o'xshamaydi. Yo'q, o'xshadi. Minut, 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 minut. Yaxshi. Yaxshi. Voy. Voy, блядь. 370 ta bo'ladi, блядь, olmaymanmi? Pul pas necha bo'pti ekan bizda? 13, 13 ga o'tibdi. Так, 13 ta ham ochib olamiz. Birinchi uni 500 ta jini olamiz. 25 ta bitcoin beradi. Так, 116 pastda chiqardi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ana bolalar bo'lpaslar 13 bo'lganda, masalan, standoff bo'lsa, постоянный 50% bo'lsa, ko'pinchada uni pastda bo'ladi-da. Pastda tushish shansi ko'proq bo'ladi bolalar. Shuning uchun pastdaliklar, ayniqsa ana shu 116 bilan 3 mi 4 mi bo'lganda to'lka pastda bo'ladi ana shu 116. Day mana shu 99likdan ochib ko'ramiz birinchi damlama gaz onasini emsin. Kibersportsmen, kibersportsmen-da. Пиздец-da bola. Voy, 60 nechidir bu? 63 ta. Da yana bittaga yetadigan gaz yana ochamiz. Давай, нормальный легендарка yoki бля, yo'q, bu minusda bu. Yo, 133, yaxshi. Yana bitta ochamiz. Bitta нож berib olsami yana? Voy dod bo'lardi ammo. Yo'q, bu StatTrak bermaydi bu. Реальный qiyin narsa StatTrak berishi. 81 49, yo'q. 31 49 tikaydi hozir. Bitta minut. Taktika o'xshasi kerak. Yaxshi. Tepaga chiqamiz endi. Minut. Yaxshi. Taraf yaxshi. Past yaxshi. 184 нормальный. 34 tikamiz endi. 34 84 tikamiz. Hop, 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 hop. Voy, блядь. Давай 200 va shu bilan videoni tugatamiz bolalar. Bitta o'rtadan pastga tushmoqchiman men. Yaxshi. Buni bizga qizig'i yo'q bu narsani endi. 526, 325 esa ketdi lekin. Ну, farqi yo'q, 4130 lik narsa bu. Ну, hozircha, bolalar, videomiz tugadi, bolalar. Ko'rgan bo'lsanglar, open case o'ta пиздец bo'ldi. Shu joyida bitta edit qilib yuborish kerak. Amallab ko'raman edit qilishda, agar CapCut Pro ochilgan bo'lsa, edit qilaman. Bolalar, laykni bosamiz, obuna bo'lamiz, bolalar, Telegram kanaliga o'tamiz, bolalar, 150 lobbiylar qilamiz. Hammanglarga xayr, bolalar, sizlar bilan Rayder Bulldrop bo'ldi, bolalar.